Salom umrajilar, sizlar bilan xovon. Bugungi videomizda biz sizlar bilan oxirgi to'planib qolgan xabarlarni muhokama qilamiz. Bo'lmasam bo'lmaydi. Birinchi xabarimiz: Frensis Ngannu MMA'ga qaytmoqda. Boksda u demak u yerda o'rni yo'qligini tushunib yetdi-da, endi MMA'ga qaytmoqchi. Yana ham to'g'ri bo'ladi, agar u soqqa qovaldi, endi MMA'ga qaytyapti desek, vot idealni to'g'ri bo'ladi. PFL ligasida demak u jang bo'yicha muzokaralarni hozir o'tkazishmoqchi va muvaffaqiyatli agar kelishadigan bo'lsa, o'sha yerda jang o'tkazmoqchi. Albatta UFC'ga menimcha qaytishni uni xohishi yo'q. UFC'ga qaytgan bilan foydasi ham yo'q, chunki u yerda hali hech narsa og'ir vazinda deyarli o'zgarmadi. Jon Jones u yoqda mazza qilib yuribdi, kimlargadir tahdid qilib, boshqalar esa vabshe-da o'zini ishlari bilan, karyerasi bilan shug'ullanyapti. Masalan, Stipe Miocic. Biz bu jangni muhokama qildik. Frensis Ngannuning o'zi ham bir necha haftadan beri Las-Vegasdagi ekstrem zalida mashg'ulotlarini o'tkazyapti. Nima, qayerda va kim bilan? Biz tez orada jang bo'yicha rasmiy xabar beramiz, dedi o'sha PFL ning vitse-prezidenti. Shuning uchun ko'ramiz, kimlar bilan jang o'tkazadi Frensis Ngannu. Menimcha u ligada, ya'ni o'sha promoushnlarda Frensis Ngannu yaxshigina natija ko'rsatsa kerak. Do'stlar, 6,5 million so'mga ega bo'lish vaqti keldi. Kommentariyada havola bor. O'tamiz, Aybxon promogadan kirgizamiz va 6,5 million so'mga ega bo'lamiz va mana shu bo'ladigan jangchilarga bu videoda umuman ko'p janglar aniqlandi. Soqqa qovolinglar do'stlar, o'sha 6,5 million so'm orqali davay kiramiz. Kommentariyada havola, sizlarga faqat omad tilab qolaman. Jangchilarga yondirib, mazza qilib balet qilinglar. Hammaga omad. 27-iyulda Shojixon Ergashev va Julian Smithning jangi bo'lib o'tadi. Mana keyingi ana shu kelayotgan, demak, dam olish kunlarida. Albatta, sizlar aytishingiz kerak bo'ladi, qayerda bu jangni ko'ramiz? Telegramda yoki YouTube'da efir qilamizmi? Birgalikda fikr bildirib, izoh berib, bog'liq ko'ramiz. O'sha kommentariyada, izohlarda kim g'alaba qozonadi va kimga bilet qilasiz, qayerda ko'ramiz, yozib qoldiringlar. Agar Mobodo havolalar topa olmaydigan bo'lsangiz, Telegramga o'tamiz, u yerda hammasi bor. Ergashev hozir aynan vazn tashlayotgan jarayonni ko'rsatib o'tgan o'z demak ijtimoiy tarmoqlarida va kutamiz qanaqa kechadi bu jang Julian Smith bilan. Menimcha katta ehtimol bilan Shojixon Ergashev g'alaba qozonadi. O'sha o'tgan videolarimda men bu haqida, bu jang haqida fikrim bildirgandim. Kamida men o'ylayman, nokaut. Bizni sevimli internetdagi juda ham ko'pchilik yaxshi ko'radigan, shunaqangi yaxshi ko'radiki, hatto kommentariyalarda yomonlab tashlaydi. Odilxon MMA, ya'ni Odilxon Kamolovning jangi sanasi aniq bo'ldi. U 3-avgust kuni Bishkekda bo'ladigan Octagon 61 turnirida jang o'tkazish kerak bo'lyapti, lekin hali kim bilan raqiblari noma'lum deb aytib o'tishgan. Mana shu promoushnni, demak, vitse-prezidentlari so'nggi jangini Odilxon Taktar bilan jang o'tkazgandi, ya'ni ikkinchi jangini, va u yerda mag'lub bo'lgandi. Birinchi jangida esa Odilxon g'alaba qozongan. Shuning uchun kutamiz qanaqa, kim bilan jang bo'ladi. O'ylaymizki, qiziqarli shou bo'ladi har doimgidek va biz shu yerda mazza qilib, muhokama qilib, g'ibat qilib o'tiramiz. Mahmud Murodovni jang sanasi ma'lum bo'ldi. 21 sentyabrda Mahmud Murodov, demak, Chexiyada jang o'tkazadigan bo'ldi. Octagon MMA 61 turnirida. Do'stlar, hozirgina Mahmud Murodovni raqibi aniqlandi. Demak, unga raqiblik qiladi angliyalik Scott Askren degan, demak, jangchi. Scott Askhamni, demak, statistikasiga keladigan bo'lsak, 20 ta, demak, jangida g'alaba qozongan, 6 tasida mag'lubiyat bo'lgan. Uning UFC'dagi rekordi 2 ta g'alaba va 4 ta mag'lubiyatdan iborat. Shuning uchun mana shunaqa jangchi, ko'ramiz nima bo'ladi. Fikringizni kommentariyada yozinglar. Sizning fikringiz qanaqa? Nima deb o'ylaysizlar? Mahmud Murodovni mana shu boshqa promoushnlarda UFC'dan keyin, demak, chempion bo'lish ehtimoli qandoq? Nechchi balgacha? Mana shu dam olish kunlari do'stlar, Ismoil Magomedov va Vladimir Mineyevning jangi bo'lib o'tdi. Bu haqida уже gapirish ham juda ham bir qanaqadir kayfiyat olib keladi, chunki men yoshligimdan beri ular jangini ko'raman. 2000 nechinchi yildan beri, o'sha 18mi, 17mi, 16-chi yildan beri ularni birinchi jangi bo'lgan, keyin ikkinchi jangi bo'lgan, mana oxiri adashmasam boks bo'yicha jang o'tkazib nuqta qo'yishdi va Ismoilov mag'lub bo'ldi bu jangda. Har doimgidek bitta muammo tufayli bu uni, demak, kardiosini, deb, ya'ni benzin yetmadi, oxirida sal slabilashib qoldi, benzin yetmagani uchun ham yutkazib qo'ydi, to'g'risi. No, 8 raund jang bo'ldi, ochko bo'yicha xullas Ismoilov mag'lub bo'ldi. Adashmasam bu tarixda, ya'ni bu konfliktda umumiy olganda Vladimir Mineyev xullas g'alaba qozondi. Shunaqa. Sizlar bu jangni tomosha qildinglarmi, yo'qmi? Men masalan kuzatdim, chunki qiziq edi, to'g'risi. Eskidan kuzataman.
Pirat laqabli Shara Bulutni jangi ham aniqlandi. Bu videoda hammani jangi aniqlanyapti, ko'ryapsizlar. Demak, Mikhail Alekseychukga qarshi jang o'tkazadi bizni piratimiz va nima deymiz, bu jangda shaxsan meni fikrim, albatta Shara Bulutning imkoniyatlari kattaroq. Abu Dabida shu jang bo'lib o'tadi 3-avgust kuni. Bu yerda 3-avgustda juda ham ko'p janglar bor. Eng glavnisi 3-avgustda bilasizlar, Isroil Madrimov Crawford bilan jang. Aynan Crawford va Isroil Madrimov deganimizga, Crawfordni hamyurti bu jangga demak taxmin tahlilini, o'zini fikrini bildirdi. Eshitdinglar. Menimcha Terence g'alaba qozonadi. U ancha tajribali va mahoratli jangchi. Hozir u tepada. Nazarimda u Madrimovni noto'g'ri baholaydi. Raqiblarini tushunish uchun biroz vaqt kerak bo'ladi. Lekin keyin ularni Jeronta Davis kabi nokautga uchratadi. U juda aqlli, dedi Ruiz. Bilasizmi, gapida jon bor. Haqiqatda Crawford xavfli jangchi, lekin Madrimov ham nima deydi? Albatta, podarka emas. Shuning uchun ko'ryapsizlar, ba'zilar Isroil Madrimovga balet qilmoqda. Ba'zilar mana shunaqa Crawfordga ham ajoyib bir tahlillar bermoqda. Ko'ramiz jang paytida nima bo'ladi. Yaqinda bilasizlar Erali va Abdurozikni jangi bo'lib o'tdi. Adashmasam men sizlar bilan buni muhokama qildim yoki qilmadim, to'g'ri aniq esimda yo'q. Nimagadir, lekin muhokama qilmagan bo'lsak, xullas, Erali hozir endi show biznesni qo'ydida. Demak, endi janglarga e'tibor bermoqda va jang o'tkazmoqchi. Kimlar bilandir? Mana savollarga javob berdi. Bu haqida Olam Sport, demak, kanali sayti mana shular intervyu olgan. Marhamat, ko'ringlar. So'nggi paytlarda jahon boksida shov-shov ko'targan Erali Big Boss Boy Qobilov boshda summasi katta edi. Ular katta pul so'radi boshida. 2 million dollar so'radi jang uchun. Oyog'imda nodi, sochimgacha tekshirtirdik. Senga podarka edi, bitta chinni ursam, kamar turdi. Qazbek bilan ursaman, sen hindistonlik bilan ursasan. Reaksiya anaqasiga o'zgardi. Yig'lab, mazasi bo'lmay, ko'yni aynib, o Dubayda xushdanam ketib qoldi ishlayotgan paytda. Atelimizga boramiz, sinab turibdi. Yana qizlar bilan ertasi kun har xil ayollar bilan salom alik qilib yuribdi degan fikrlar ham bo'ladi. Bitta qiz yuzimga o'p ketdan o'tib ketdim. Ko'rdim mana. Yig'latib uraman 6 raund deydi. Yig'latib uraman. Rostakasi bunaqa jang bo'lishini kutmadi. U yaqqol favorit edi. Ko'zlarini ko'rsam, shunaqa qo'rqotgan bilmayman-da. Mashaqada. Hasbulla dedim. No hasbulla. I am Erali dedim. Eraliga ham O'zbekistonda o'ziga o'xshagan bolalar chiqyaptimi vizit tashlab? Murodga rahmatim, gaplar bo'lardi. Kelinglasan tekinga ham urib qo'yamiz aldi. Gapi yo'lligim qo'l qoldim. Bunaqa montaj yo'lligi kadi. Bizning xabarlar esa shulardan iborat edi. Qaysi xabar sizlarga qiziqarli bo'ldi va kimni jangini ko'proq kutyapsizlar? Bu videoda ko'proq haligi janglar aniqlanishini sizlar bilan gaplashdik. Rasmiy xabarlarga ko'ra kimni ko'proq kutyapsiz? Yozinglar kommentariyada. Sizlar bilan ham bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammalarga chao.